Assalomu alaykum hammaga, akalar, ukalar. Qashqadaryodan sotib olgan Malibu 2miz yetib keldi. Mana tushirib oldik, xudo xolasa. Mashina og'anagan holatda, mana tomlari, orqa eshik oynalari singan, eshiklari pachoq bo'lgan. Oldi ходовой lari ketgan mashinani, sochilib ketgan ходовой lari. Motor korobkasi but-butun. Bir yoq tomonni ham ishi bor, bu yoq tomon ходовой ham sochilgan, eshiklari yirtilib yotibdi. Orqa eshik, orqa крыло butun. Bagajlari ham yaxshi turibdi mashinani. Salon airbag otib yuborgan. Akalar, mashinamiz egalari Instagramda kuzatib yurarkanlar, aloqaga chiqdilar. Borib ko'rib, yaxshi narxlarda sotib oldik. Bilasizlar, kimda shunaqa urilgan, DTP bo'lgan mashinalar bo'lsa, yaxshi narxlarda sotib olamiz. Mashinamizni yiliga keladigan bo'lsa, 2023-yil XL, propan gazlarigacha ham bor, motor korobkasi but-butun. Xuddi shu holatda sotib oldik, akalar. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bizlarga shunaqa urilgan, DTP bo'lgan mashina topib bersanglar, 100 dollardan 200 dollargacha xizmat chiqazib beramiz.